Aziz hamkorlar, bizani вот skladimizga har oyda yangi yangi mana БАД lar kelyapti. Bu safar ham bir 10ga yaqin yangi БАД larimiz keldi. Hozir man sizlarga shulardan bittasi, mana сафлоровый va timyan yog'ili kapsulamiz. Mana qaranglar, katta katta kapsulasi ham, kodi 4019, puli ham arzon ekan, atigi 144 000. Kuniga bir mahal ichasiz buni. Hozir xususiyatlarini o'qib, o'zim ham ichgim kelib ketdi, o'zim ham ichib oldim judayam. Ana hozir xususiyatlari, qaranglar: antioksidant, bu organizmdagi toksinlarni tozalab beradi, suyaklarni mustahkam qiladi, ayniqsa o'sayotgan bolalarda suyak o'sishida yordam beradi, osteoporoz kasallarida yordam beradi, qon aylanishini yaxshilaydi, qondagi xolesterinni kamaytirib, yurak kasallariga yaxshi ekan. Keyin immunitetni oshiradi, nafas yo'llaridagi kasallarga yaxshi, ya'ni grippda, shamollashda, bronxit kasallari, pnevmoniya va astma kasalliklarida ham zo'r yordam beradi. И bu kapsulamiz hazm qilish sistemasini yaxshilaydi, metabolizmni yaxshilaydi, ich qotish kasalliklarida yordam beradi, ortiqcha yog'larni eritib, ozdirishga ham yordam beradi, qorindagi og'riqlarni va jig'ildon qaynashlariga judayam samarali yordam beradi va og'iz bo'shlig'idagi shamollashga, tish, milkdagi mikroblarni o'ldiradi, og'izdagi mikroblarni o'ldiradi. Yana ayniqsa buni hozir yana bitta mahsulotimiz kelgan, 2018 kodli og'iz chayadigan средство miz bilan birga ishlatsa, o'sha og'izdagi mikroblar, tish, milk shamollashlariga judayam samarali yordam beradi bu mahsulotimiz. Va yana Parkinson kasaliga yaxshi, jigardagi yog'larni ketqizadi, revmatizm orqali og'riqlarni kamaytiradi. Revmatizmda сустав larda og'riq bo'ladi, shularni kamaytiradi. Keyin serotonin moddasi bor, bu гормон счастья deydi, ya'ni sizni kayfiyatingizni ko'tarib beradi. Antidepressiya, сафлоровый масло, bu depressiyani oldini oladi hamda почка shamollashiga, почка orqali давление oshishini oldini oladi, qon bosimi orqali давление oshganlarni normalizatsiya qiladi, boshdagi qon aylanishini yaxshilab, sochni ildizlarini mustahkamlab beradi, ya'ni soch to'kilishiga ham qarshi bu БАД imiz hamda kalsiy yetkazib beradi va bu mahsulotimiz balg'am ko'chishida ham judayam zo'r yordam beradi. Mana shu 4019 kodli, atigi 144 000 turadi, liderlar uchun 100 000ga kelyapti. Misol uchun, 1 balldan oshiq ekan, to'rttasini urganda yana yonida beshta sovg'a bilan judayam zo'r. Man сразу olib, o'zim ham ichib oldim, hammanglarga tavsiya etaman.